bo'g'im kasalliklari umurtqa pog'onasi umuman insonning o'sha uh, bo'g'imda bu bo'ladigan umurtqa pog'onasida bo'ladigan og'riqlarning ya'ni achishib og'riydigan darajada bo'ladigan bo'lsa unda o'sha joyda safroli o'tdan yerdan chiqadigan safroning qonda ko'p aralashib o'sha yerda ko'p to'planishidan dalolat beradi agar og'riq joy kuyishib emas yaxlab sovqotib og'riydigan bo'lsa bunda o'sha yerda balg'amdan bo'lgan e, yallig'lanishlar yallig'lanishlary hozirgi zamonaviy terminda aytganda tuzlar yig'ilishi e, ko'p bo'ladi agarki qondan bo'ladigan bo'lsa unda alangalanib u ham safroga o'xshab qizib og'riydi e, joyi qizaradi va tomirlar bo'rtib qon olishga muhtoj bo'ladigan darajada og'riq bo'ladi bu qonning quyuqligi sababli bo'g'im kasalliklari ya'ni umurtqa pog'onasi og'riqlari qolgan holatda savdoda aralashgan bo'g'im kasalligi kam uchraydi va bunda uchrasa ham u yerdagi bo'g'imlarning yemirilishiga sabab bo'ladi endi sizni bo'g'imingizda yoki og'riq bor joyda qanaqangi og'riqni his qilasiz demak yuqorida aytib o'tadigan holatlar bo'lsa demak sizni shu xiltlarni ya'ni quyuq narsalarni chiqarishga tabii hareket edilmesi gerekiyor.